Assalamu alaykum hurmatli obunachilarimiz, yurtdoshlarimiz. Bugun biza Urganch rayon Oxunboboyevdamiz. Sotiladigan 850-900 kvadrat metr hovli joyimiz bor. Eldan вообще katta. 28-29 metr ekan eldi. Birgalikda ko'rib chiqamiz joyimizni. Joyimiz полный plita bilan bostirilgan. Marshrut ham shu tarafga ketadigan bo'lsangizlar, bir 400-500 metrdan keyin marshrut ham yuriydi bu yerda. Marshrutda muammo yo'q, xudo xohlasa. Место miz ajoyib tinch yer. Birgalikda ko'rib chiqamiz, aziz hurmatli obunachilarimiz. Ketdik. Kirganda katta dalan. Yon tarafda котёл larimiz joylashgan. Потолок larimiz baland. Hamma yerimiz plita bilan bostirilgan ekan, hurmatli obunachilarimiz. Birinchi xonamiz yana o'ng tarafda спальня. Спальня mizni ikki oynasi fasad tarafga qarang, ko'cha tarafga. Plitani шов laridan bilinib turibdi. Hamma yerimiz plita. Hamma yerimiz pol. Dalanimiz ham, xonalarimiz ham pol atilgan, полный. Bu yoqda yana bir xona. Bu xonamiz ham спальный. Oynasi yon boshqa qarang. Har bir xonamizni oynasi bor. Глухой xona yo'q bu yerda. Bu yoqda yana zal. Zalimiz вообще katta. Ikki oynamiz yon boshqa qarang, otiz tarafi. Потолок larimiz baland. Yana poldan ko'rishingiz mumkin. Qalin poldan qoqilgan. Bu yoqda yana dalanimiz Г-образный ekan. Bu tarafdan ko'rsatamiz keyin. Bu yoqda koridor. Сразу chap tarafda yana bir zal tushgan. Halanglar спальный, halanglar zal atasizlar. Ikki oynasi fasad tarafga qarang. Oynamiz teyindan batareyalar ham o'tib turibdi, pol atilgan. Joyimiz вообще katta, вообще zo'r. Katta oilalar ham to'g'ri keladi. Bu yoqda yana кухня miz. Кухня miz ham katta, balandligini qaranglar. 4 metrdan ham ziyod balandligi. Bu yoqda garajning usti bir. Bu yon tarafda yana garaj. Bu yerda ham kirib chiqsa bo'ladi. Xohlasangizlar, bu yon tarafdan ход qoldirib qo'yibdilar. Bolalar bilan yana 2 bilan 1 o'rtasi, garaj bilan xonani o'rtasi bolalar bilan bostirilib turibdi. Buni usti plita ko'rishingiz mumkin. Bu yerda meni registr tashlab qo'yibdilar. Bu yoqda санузел imiz. Потолок larimiz plastik, pastlarimiz kafel. Tualet отдельный и vanna отдельный. Так, o'sha sekina bitta ko'rsanadi основной kamerada. Agularimiz ham bor. Дальше ketamiz, hurmatli obunachilarimiz. Bog' tarafini ko'rsatamiz endi. Bog'ini ko'rib qaranglar, вообще katta bog'. Osh poxsacha shu joyni haddi aytib o'tganimizdek 850-900 kvadrat metr. Mana. Arg'i joy bilan bu joyni devorlari отдельный, o'rtasida ko'rishingiz mumkin. O'rtasida joy bor yana. Ochiq место. Yon taraflarni ham ko'rsatib o'tali. Yon taraf fasad taraf. Bu salmon ham shu uyni haddidan keladi. Bu ham уже qo'shnining uyi. Tak. Joyimizni ko'rsatdik. Dokumentlar 100% taq ekan, xudo xohlasa. Uyning egasi javob beradi dokumentni. Bahosidan keladigan bo'lsak, ekranda yozib qoldiramiz. Bu videomizni Oxunboboyev donishlarimizga tashlab qo'yamiz, joy qarab yurgan. Buni bo'lib turib ikki xo'jalik yashasam bo'ladi, og'aylar. Xudo xohlasa hamma yerini tushuntirib ko'rsatdik, hurmatli obunachilarimiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, baxtli bo'linglar.